Assalomu alaykum do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. Siz bilan men har doimgidek G'ayrat Alimboyev. Bugun yangi video chiqaryapman. Bu videomiz mavzusi video montajga tegishli bo'ladi. Agar bilsangiz, meni kanalimga o'tib qarasangiz, o'sha yerda playlist degan joy bor. O'sha playlistda maxsus video montajini noldan o'rganamiz degan bitta playlist bor. Bu meni video darsliklar to'plami hisoblanadi. U yerda men noldan boshlab video montajni o'rgatib borganman. Agar siz video montajga qiziqsangiz, ana shu playlistni boshidan oxirigacha ko'rib chiqsangiz, sizdan 100% ajoyib bitta montajor chiqishi mumkin. Agarda albatta o'zingizda qiziqishingiz bo'lsa. Ushbu video darsliklarim ozgina bir joyda to'xtab qolgan edi va shuni davom ettirayapman. Va bugun ajoyib bitta plugin haqida gaplashamiz. Bu Twitch plugini bo'ladi. Ushbu pluginni qanday ustanovka qilishdi men adashmasam 2-chi yoki 3-chi darsimda aytib o'tganman. Ana shu playlistdan ko'rsangiz, o'sha yerda bor. Bu yerda esa faqat o'sha Twitch plugini bilan ishlashni o'rganamiz. Bu juda ham zo'r plugin, ko'p anolarda ishlatiladi, maxsus effektlarda, musiqaga moslab kadr terganda o'sha effektlar o'sha Twitch plugini yordamida qilish mumkin. O'sha pluginni qayerdan olishim kerak deb qiziqayotgan bo'lsangiz, maxsus video tagida silka bor, ushbu silka orqali yuklab olishingiz mumkin. Bu absolyutno bepul. Faqat bitta narsa sizdan so'rayman. Albatta, kanalda qo'llab-quvvatlash uchun, meni qo'llab-quvvatlash uchun, mana shunaqangi videolar ko'proq chiqarishim uchun nima kerak? Poddershka kerak. Poddershka qilish uchun bitta kanalga obuna bo'lish kerak. Mana shu videoni tagiga bironta kommentariya yoki like bosib qoldiring hamda mana shu videoni silkasini bironta kanallarga tashlab yuborsangiz ham mayli. Bu shunchaki o'sha kanalda ko'proq promotor yig'ib, ko'proq rivojlanishi uchun kerak. Sizdan bitta o'shansan iltimos qilib qolaman. Qolgan narsalar marhamat bepul skachat qilib olishingiz mumkin. Bo'lmasa ketdik do'stlar, o'sha video urokni boshlaymiz. Endi do'stlar, mana bu yerda bitta ajoyib zo'r effekt bor. Juda ham hammaga mashhur bo'lgan effektlardan biri. Video compile papkasi bor. Agar mana shu papkani ochsak, Twitch degan effekt chiqadi, mana bu. Twitch degan effektimiz. Buni birinchi videomizda ustanovka qiluvdik. Men sizga ko'rsatdim qanday ustanovka qilishdi. Xo'sh, mana shu Twitch bilan hozir sizga bir ikkita misollarni ko'rsataman. Bu Twitch plugini juda ham kuchli pluginlardan biri hisoblanadi. Hozir sizga mana shu Twitch pluginda qanday ishlashni ko'rsataman bir ikkita misollar qilib. Bu pluginning bitta kamchilik tarafi bor. Agar siz mana shunaqangi adjustment layer qo'ysangiz, adjustment layerga mana shu Twitch effektini qo'ysangiz, u ishlamaydi. Masalan, o'sha funksiyalarni yoqqan paytingizda ham effekt ishlaydi, lekin noto'g'ri ishlaydi. Shu o'zini vazifasini aniq bajarmaydi. Shuning uchun bu Twitch effektini adjustment layerga umuman qo'ymang, buni qo'yishni maslahat bermayman. U umuman ishlamaydi unda. Uni faqat mana shu to'g'ridan to'g'ri video faylda, mana bu video fragmentni ustiga qo'yish kerak. Mana shu o'sha Twitch pluginni olamiz. Olamizu videoni ustiga tashlaymiz. Effects control panelida endi buni nastroykalarini to'g'irlash kerak. Hozir birinchi play qilsangiz, hech narsa ishlamaydi bu yerda, hech narsa bilinmaydi. Bu yerda mana shu Twitch'ga o'tamiz. Twitch'da mana bu yerda enable degan joy bor. Mana shu enableni birinchi yoqish kerak. Mana bu hozir Twitch papkamiz. Mana Twitch'da umumiy ko'rinishi mana shu joy. Endi bu Twitch'imiz ishlashi uchun mana bu yerda enableni ochish kerak. Enableni ochsangiz, bu yerda 1 2 3 4 5 6 ta narsa bor. Blur, color, light, scales, light and the time degan narsalar bor. Xo'sh, bular nima qiladi? Agar mana bu blur yoqilgan bo'lsa, blurni yoqib qo'ysak, videoga e'tibor bering, nima bo'ladi? Videoda o'sha ma'lum vaqt oralig'ida blur bo'ladi, ya'ni videoda o'sha blur effekti qo'llaniladi. Endi blurni o'chirib, colorni yoqamiz. Color rang degani videoga to'g'risa sal rang o'zgaryapti. Yoki light qilish mumkin. Mana light bu yorug'lik, mana yorug'lik o'zgaradi. Scale bu katta qilish. Video mana bundan katta bo'lib o'ynaydi. Mana slide effekti bu mana bundan effekt hosil qiladi.
oxirgisi time degan effekt bu videoni mamnuqangi harakatlariga sababchi bo'ladi. Umuman bu narsa bilan ko'pincha men bu yerda mana shu light bilan light scale orqali siz videoni masalan bironta musiqaga moslashtirib terishingiz mumkin. Masalan slide effektini qo'ysangiz, mana shu slide effektini ham alohida nastroyka qilsa bo'ladi. Onun uchun men bu operator controls panelini ochish kerak, menyusini. Mana shuni ochgandan keyin bu yerda ham xuddi shu blur, color, light, scale, slide degan bo'limlar bor. Bu bo'limlar faqatgina mana bu tepadagi bo'limlarga ptichka qo'yilgan vaqtda bu pastdagi bo'limlar ishlaydi. Bo'lmasa ptichka qo'yilgan bo'lmasa ishlaydi. Bizlarda hozir mana bu slide'ga ptichka qo'yilgan i mana bu operator controls'da faqat slide'ni nastroyka qilish mumkin. Hozir slide'da masalan bir ikkita nastroykalar bor, men sizga ko'rsataman. Mana shu nastroykalarni o'zgartirish orqali har xil effektlarga erishishingiz mumkin. Hozir blur ishlayapti, slide effekti. Mana bu yerda RGB split degan narsa bor. Agar ana shu RGB split yo'qsangiz, sal mana bunaqa RGB ranglar yo'q yonadi. Slide amount sal pastroq qilamiz. Va play qilsak, mana bunaqa qiziq effektlarga erishishimiz mumkin. Mana bu slide direction orqali hozir mana shu effektda yo'nalishini tanlash mumkin. Mana sal yo'nalishlari o'zgaradi. Mana videomiz faqat bir taraflama bo'ldi. Endi bunga yana masalan light qo'shib qo'ysak, light qo'shib qo'yamiz. Xolisiz light uncha o'xshamadi, masalan scale qo'yib qo'yishimiz mumkin. Bu yerda scale ni nastroyka qilamiz. Hozir juda ham katta bo'lib ketyapti, mana bu scale ni videoni kattalashtirayotganini buni masalan sal kichik maydaroq qilamiz, scale amountni pastroq qilsak. Xullas mana shu Twitch effekti bu yerda siz mana bu amount bilan speed degan значениясы bor, mana bu ikkalasi. Bu speed tezligi degani, amount o'sha количествосы, o'sha qanchalik ko'pligi yoki kamligi mana shu effekt qo'llanilishi. Siz mana shu nastroykalar orqali ham tezligini boshqarish mumkin. Masalan, qanchaki yuqori qo'ysangiz, shuncha tez harakatlanadi bu effekt. Mana pastda hech narsani ko'rib bo'lmaydi. Endi buncha katta значениеni qo'yish kerak emas. Masalan, 2 qo'yib qo'yishingiz mumkin. Har 2 sekundda bo'ladi-da bu narsa. O'sha 2 sekund oralig'ida bo'ladi. Yoki mana bu amountni ham sal maydaroq qo'yish mumkin. Masalan 5 qilib qo'ysak, kamgina sal bilinmas bo'ladi. Mana. Buni 5 qilaylik. Amountni masalan 15 qilib qo'yamiz. Yoki amountni masalan 200 qilib qo'ysangiz. Xullas mana shunday Twitch effekti juda ham qiziq effekt. Buni ustida ham har xil amallarda bajarishingiz mumkin. Mana shu blur, color, light, scale, slide hamda time bilan aralashtirgan holda mana shular kombinatsiyasi bilan juda ham ko'p effektlar hosil qilish mumkin bo'ladi. Shu bilan effektlarga bag'ishlangan darsimizni men hozir yakunga yasayman. Endi keyingi darslarimizni o'rganib chiqamiz.